kullab ijod qilasiz, aka. Kullab komandangiz bilan o'tirasiz, onasini emsin o'tirib ideya qilib kechasi bilan yozib chiqasiz-da. Bir kun syomka qilasiz, aka. Uzoqi 150 ming prosmotr bo'ladi-da, lekin anta bitta qiz prosta shundoq o'tirib qaysidir trendga shundoq prosta kallasini bundoq qiladi, bundoq qimillatib qo'yib, bo'ldi, onasini emsin 50 million prosmotr bo'lib ketadi. Sizda qattiq motivatsiya paydo bo'ladi kontent qilishga, aka, keyin.